Buxoro viloyati Kogon tumanining chekka bir qishlog'ida 14 metrlik qabr joylashgani haqida turli mish-mish va rivoyatlar yuradi. Hattoki dunyo olimlari ham zamonaviy texnologiyalar asosida mazkur qabrni tekshirib, haqiqatdan ham qabrda 10 metrdan oshadigan suyaklar borligiga guvoh bo'lishgan. Ijodiy jamoamiz Xo'ja Kabul Axbor Vali jome masjidiga bordi va u zot haqida lavha tayyorladi. 14 metrli qabr haqida eshitganmisiz? Hozirda biz Buxoro shahridan 40 kilometrcha uzoqlikda joylashgan Kogon tumanidagi Xo'ja Kabul Axbor Vali jome masjididamiz. Ushbu nom bilan ataluvchi avliyo haqida xalqlar orasida turli rivoyatlar yuradi. Xo'sh, ular haqida aytayotgan ma'lumotlar qanchalik haqiqatga to'g'ri keladi? Bu yerda mana shu bahs munozaralar, gaplar juda ham ko'p bo'lgani uchun 2004-yillarda olimlar kelib bu yerga qabrni holatini tekshirishgan. Mana shunda qabrni ustiga o'sha apparatlarni qo'yib nima qilishganda, bir ilmiy o'tkazishganda, bu zotni o'sha bo'ylarini uzunligi haqiqatda ham juda ham uzun bo'lganligi, taxminan bir 10 metrlar atrofida bo'lgan degan xulosaga kelib, rus, ingliz, o'zbek tillarida kitoblarni ham chop etishgan. 1986 yilda Rossiyadan rus olimlaridan birgalikda kelib, bu yerda uch yerdan qabrdan bosh uchi, o'rtasi va oyoq uchidan kavlab kirishdi va oltindan bo'lgan, xuddi mis, sap sariq oltindanga o'xshaydigan oftoba hamda kitobda sahifalarni olib ketishdi. 2005 yilda Navoiy tog' metallurgiya kompaniyasi rahbarlariga ma'ruzani qilib berganimga qiziqib, ular aytdi: "Bizda yer ostini ko'radigan apparatimiz bor." Rentgen apparati. Ha, shuni olib kelib ko'rsak, ruxsat beramiz, ha, beramiz dedik. Keyin olib kelib ko'rishdi va katta suyaklarni ko'rib lol qoldi. Bu zot islom olamida juda ham bir taniqli zot bo'lganlar. To'liq ismlari Xo'ja Kabul Axbor Vali bo'lib, bu zot payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan oldin qancha payg'ambarlar o'tgan bo'lsalar, shu payg'ambarlarni hammalarini tarixlarini mukammal bilganlar. U zoti shariflarga nozil qilingan Alloh subhanahu va taoloni samoviy kitoblari bo'lgan mana shu kitoblarni ilmlaridan xabardor zot, juda ham bir tarixchi olim zot bo'lganlar. Xo'ja Kabul Axbor Valiyning qabrlaridan taxminan 100 metrcha uzoqlikda quduq va hovuzcha joylashgan. Qanchalik harakat qilmaylik, ushbu avliyo qachon, necha yil yashagan haqida manbalarni topa olmadik. Shunisi aniqki, butun dunyo olimlarini hayratga solib kelayotgan Xo'ja Kabul Axbor Valiy dinimiz va tariximiz yo'lida ulkan iz qoldirgan.